Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, dildan orom qochar ekan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz to'lar ekan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, kapkir menga qolar ekan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqar ekan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, menga qiyin bo'lar ekan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada qolar ekan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, opam, singlim og'rib qolar ekan. Ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olar ekan. Ona tobiz qochmasin, maqtasam yuzlarin oy derdim. Ko'zlarin yulduzga tenglardim, o'xshashin osmondan izlardim. Yo oydan tushganmi ayollar, yo oydan tushganmi ayollar. Ayollar poyida goho biz sevgilar so'raymiz cho'kibdiz. Dod erkaklar bizlar yerlikmiz. Yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Kimdir savol berdi aytgil Muhammad. Bu dunyoda kimga yaxshilik qilay? Ota-onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi, tingla birodar, so'zimni 3 bora quloqqa ilgin. Imkon topa olsang dunyoda faqat ota-onangga sen yaxshilik qilgin.